Yo, barcha hello obunachilar, bugungi videomizda sizlar bilan man Kriz. Obunachilar, bugungi videomizda sizlar bilan biza hardcore выживание qilamiz obunachilar. Bu hardcore'da albatta nimaga qilmoqchisiz bilmadim, qilmoqchiman bilmadim obunachilar. Videoni boshlashdan oldin kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Unda videoni boshladik. Xo'p, birinchi o'rinda bizga kerak bo'ladi o'sha doimgidek daraxt chopamiz и stop. Ah, bo'ldi, to'g'ri, to'g'ri. Daraxt chopamiz, buni chopamiz, hoppa. Shu tezroq narsalarni yasab olsam yaxshi bo'lasdi obunachilar. Короче, obunachilar, buni anaqa nima qiyshiq, qo'lim ham qiyshiqda, qaranglar obunachilar. Shu qo'lim qiyshiqda, eh, ey. Abo, nima ham qilamiz endi? Mayli, chopamiz qaytadan. Ha, obunachilar, bizda menda motivatsiya yo'q videolar chiqargan, chunki sizlar obuna bo'lmayapsizlar, layk bosmayapsizlar. Layk bosinglar, ey, shuncha mehnat qayoqqa ketadi, ey. Abo, shuncha mehnat, siz, siz. Ha, короче, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos sizlardan, bu bizga katta motivatsiya bo'ladi. Ungacha men daraxtlar chopib ham bo'ldim, hisob bo'ldi. Voy, tashlab. Voy, ha. Chunklarni qayerdan ko'tarasiz? Bu mana yo'q emas. Mana bundan ekan, yo'q, bunda emas ekan. Bunda emas yoki mana bundan yo'q, bunda ham emas. Ha, bunda emas. Bu chunk qayerdan ko'tarasizmikin endi? Chunk degan joyi bo'ladi. Qayerda endi? Hoppa, qayerda? Uf, hopda bu yerdami? Yo'q, bu yerda emas. Bularda bo'lmaydida yoki mana yo'q, bunda emas ekan. Bunda hech boqa yo'q. Hop, mayli, nima ham qilasiz? Boshqa iloji yo'q. Chang qayerdan ko'rasiz hopda? Hoppana. Bu yulduzamiz kerak. Voy, o'la tashayi, qo'yay buni. Hop, ketamiz, ketamiz, ketamiz. Buni qo'yamiz. Hop, bu hardcore obunachilar, man qanaqa video olishni bilmayapman, shuning uchun uf, man changni qayerdan to'g'irlashdi? Qanaqa video olishni bilmayapman obunachilar, shuning uchun hardcore olishga qaror qilaverdim, nima qilishni bilmasdan. Kanalga obuna bo'linglar, motivatsiya chiqar, balki motivatsiya kelib qolar bizaga ham. Uf, mana shu changni qayerdan ko'rasizda? Bu yerda emas albatta. Bu yerda emas. Bu qayerda ekan endi? Uf, qayerdan topaman endi changni? Ey, bu yerda ham emas. Xo'p. Bunda yo'q, bunda emas. Hopda. Короче, nima ham qilasiz? Chang topolmayapman men. Qidirishga harakat qilib. Bunda emas-da, resurs paklarda bo'lmaydi-ku axir. Voy. Ha, qaytadan kirib yubordim man. O'la. Hopda, mayli, kutamiz. Tezroq kirsa, yo'q, bo'ldi. Qayerda ekan endi? Chunk, chunks, chunklar, chunklar. Bu yerda emas, javob bu yerda emas, aniq bu yerda emas. Auto jump, auto jump, auto jump. Hoppa, mana oldim. Nimaligini bilmayman buni. Hatto joyiga qo'yibman. Bularga tegmay qo'yib. To'rt screen mode. Bularni nimaligini bilmayman. Короче, bo'pti, mana. Yoki mana bittami degan. Bu yerda qaradim-ku. Qanday bu yerda bo'ladi? Yo'q, bu yerda ham emas. И bu yerda ham emas. Va bu yerda ham emas. Yana nima bu? Qayerda bu? Hopda, mana shu chunkda o'ynab turamiz hozircha. И keyin to'g'rilaymiz chunkni, hech narsa emas, mayli. Xo'p, bizaga endi qishloq kerak. Qishloq, qishloq. Qayerdan topsam bo'ladi qishloqda, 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 qishloqda. Oh, ot. Uzr, obunachilar, kechirasizlar, grippni ozgina uzr. Mana bular taxta narsalar yasab oling. Aytsam, endi nima men narsa yasamayapman. Hoppa, buni bu yerga qo'yamiz. Olib turib, bu yerda ye nima qo'yilmayapti? Ha, korobchada tupurdim. Qo'yilmayaptimi? Ha, chort. Bu. Pashola. Rahmat, voy, qatida, voy, qatyapti. Hop, man ertaga yasaganman, ancha yaxshi bor. Hop, ikkita 8 ta cho'pa yasaymiz. Undan keyin chiqamiz. Bu yerda nima bor? Bu yerda hech boqa yo'q. Chiqamiz. Undan keyin verstakni qo'yamiz. Hoppa. Va endi esa birinchi o'rinda bizga taxta kirka kerak bo'ladi. Undan keyin taxta kirkani olib turib, tosh qaziymiz birinchi. Hoppa. Tushamiz, tushamiz. Ana bo'lmasam Gokchoy, mana bo'lmasam Gokchoy. Короче, так и так далее, и так далее degan holda toshlarni qazib olamiz. Qaziymiz, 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 qaziymiz. Qazishni ham qaziymiz. Ha, obunachilar, nimaga Steve'ga skinimga e'tibor bermaysizlar? Keyingi videoda albatta skin qo'shishni unutmang. Videoga shu skinni keyin to'g'rilaymiz, hech narsa emas. Skin keyingi videodan to'g'rilanamiz. Obunachilar, e'tibor bermaysizlar. O'zim skinimga qaytaraman. Bilganlar biladi men skinim qanaqaligini. Skinga qaytaraman albatta. Oshiqcha tosh nima keragi bor? Oshiqcha toshni keragi yo'q. Hop, endi esa chiqamiz. Loyni qo'lga olib turib, hoppa, voy, qo'yilmayapti. Qo'yla, qo'y, ha, bo'ldi, qo'yilyapti. Hoppa, bo'ldi. Voy, tugabdi, voy, tugabdi. Endi bizaga toshli qilich, toshli qilichni olamiz. Toshli bolta. Buni bu yerga olib turib, toshli kirka. Hoppa, bo'ldi. Ay, charchab ketdim-u. Obunachilar, hardcore'ga e'tibor bermaysizlar, chunki birinchi marta hardcore o'ynayapman, lekin normalni kuchayishni bilaman. Ko'p survival o'ynaganman. Buni bu yerga qo'yib olib turib, let's go, qishloq qidirgani go. Qishloq qidirishda davom etamiz. Beryoza o'rmoni. Bu kerak emas. Qishloq qayerga qolib ketdi? Qishloq qayerda qoldi? Menga qishloq topib beringlar, qishloq topib beringlar menga. Menga qishloq topib beringlar, qishloq qayerga qoldi? Cho'ta-cho'ta chanklar sekin ochyaptimi yoki menga shunaqa o'xshayaptimi? Ha, yo'q, normal menimcha. Chunki chanklar ko'tarmaganman u. Ovqat. Stop, bitta g'oya kelib qoldi. Hoppana, tuxumi bilan uramiz. O'zini tuxumi bilan uramiz. Hoppa. Ye. Qochma, to'xta. To'xta, iflos. To'xta. Ha, yetib olamanmi? Iflos. Hoppa, voy. Otilib ketdi. Tuxumi bilan o'ldirmoqchi edim o'zini. Qanday? Qandaysan, to'xta. Men seni o'ldirishim kerak. Hoppa. Voy, качество, ey, качество xiralik qilmanglar, ey. Juda zo'r ekansizlar, bildu. Qanday? Hoppa. Cho'chqani ham urib ketaman hozir. Qanday? Qochamiz, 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 qochamiz. Qochamiz, biz qochamiz, qochamiz, biz qochamiz. O, g'or bor ekan. O, g'or bor ekan. Bizga g'or kerak emas hozircha. Chunki avval o'zi hardcore'da o'ynayotgan bo'lsa, hardcore'dan yana qo'rqib yuribman zo'r g'alati. Kech payt tushib nimadir bo'lib ketsamchi deb. Bitta yana g'or chiqyapti. Bu. Xo'p. Daraxtlar, daraxt kerak emas. Yana bitta g'or ko'rib qoldim. Menimcha bunisi ochiqroq. Xorov. Valat. Zombi bor ekan. Mana bitta zombi hech narsa emas u. Bir dona zombi xolos. Voy, oning noncha ko'p jon olyapti bu. Voy. Qoch, qoch, yo'qol. Yo'qol, kelishma, kelma. Kelmalaring. Bittasi minus hozircha. Ikkinchisi kelma. 3 ta jonim qoldi. Yo'qol, kelma. Kelsang o'ldiraman. Yo'qol. Yo'qol, kelma. Kelma, yo'qol. Yo'q, yo'q. Qanday? Nimaga, nimaga, nega, nega? Ha, nega iflos, nega? Voy, tushib ketamiz. Hoppa. Xayr. Tugadi. Короче, obunachilar, shu yerda video tugatamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.